Ketdimi? O, mana 001. Kimning mashinasi? Mana mana shu insonning mashinasi, Latif. Bana mana jinisini olibdilar. Mana intervyu olayman ha bulardan ha. Birodan, assalomu alaykum. Bitta draking qilamiz, aka. Nimaga bu kostyum shuni kiydingiz deb so'raysiz deb o'ylab. Ha, nima, nimaga kiydingiz, aka? Bir yilda bir marta kiyamiz. O'g'aynami to'yi bugun o'sha yerga ketyapmiz. Ha, yo'g'i. Voy, gap yo'q. Lekin urib ketsiz, aka, men bilan boru. Qarochi brat bilan kelishamiz. Boshlaymizmi? Boshlaymiz, aka, davay. Agar odamlar stoy desa boshlaymiz. Davay, qiringlar desa, olov qo'yib yuboring. Agar reaksiya bildiringlar. Olov yig'irsa bosib yuboramiz, keyingi hafta. Bo'ldi, aka. Yutasizmi, nima deysiz, mersinmi, aka? Menimcha yutaman. Yutasiz. Mersinman, men ham yutib ko'raman mersani. Lekin, aka, choyingiz damlataman, birodar. Bo'ldi, boshlaymiz, ko'rishamiz. Loropiyani qilamiz. Hammasiga kulib qo'yaman. Davay. Nimadir lebotdi, garochi.